Turib qarashaversang bo'lmaydi. Men bitta o'zim charchab ketdim, u. Do'stim o'zing amallab tur hozir, вообще mazam yo'q. Ozgina dam olib keyin qarashaman, hop. Bitta tezlasharsan, ortadigan narsa rosa ko'p, bitta o'zim свет qilolmayman, o'rtoq. Bo'ldi. Ish tugatdilaringmi? Hammasi чёткий mi? Mana bu bugungi puling. Rahmat, xo'jayin. Men 100 mingni Ahmad puliga qo'shib qo'ying, o'zi bilmasin. Menga qaragin, har safar so'rayman deyman, esimdan chiqib qoladi. O'zing qiynalib ishlasang, har safar pul olganingda o'rtog'ingga pul ajratib ketaverasan. Ikkaloving bir xil pul olsalaring. Nimaga unaqa qilasan, hech tushunmayman senga. Xo'jayin bilasiz, mani bitta bolam bor. O'rtog'imda to'rtta bola. O'shanga nuqul qiynalib yetkazolmay yuradi. O'shanga yordam bo'lsin deyman-da. Xo'jayin, iltimos, faqat o'zi bilmasin. O'rtoq, shu sen o'g'limni mazasi yo'q, срочный bormasam bo'lmaydi. Bugun o'zing amallab tur, faqat xo'jayin bilmasin yo'qligimni. O'g'lingni mazasi yo'q bo'lsa, borib ko'rsat. Men o'zim amallab turman. Xo'jayin bilmaydi, ket tur, o'rtoq. Bo'ldi, rahmat senga. Sodda bo'ladi. Teppa tekis ishonni qo'ydi. Yana 300 mingmi? 500 ming oldim, og'ayni. Xo'jayin ham odam ajratishni biladi-da, ko'rdingmi? Ishga yarasha bo'ladi. Yaxshilab ishlash kerak. Mayli, barakasini bersin, o'rtoq. Sanlarni chaqirtirganim sababi остатка laring chiqmayapti. Нормальный summa yetishmayapti. Buni kim hal qiladi? Agar kam chiqayotgan bo'lsa, ayb bizada, men to'layman, xo'jayin, mani pulimni olib qola qoling. Bunda mendan xafa bo'lmaysan. Ishlagan pulingni olib qolaman. Keyin safar hushyorroq bo'lasan-da. Bo'pti, bor ishingni qil. Ahmad, san qol. Menga qara, Ahmad, san nima deysan? Aybini bo'yniga oldi. Shu ishlarni shu qilganmikin, a? Xo'jayin, aybi borki tan olyapti. Man o'zi sizga aytmoqchi bo'lib yuruvdim. Kazullik bo'lmasin deb indamayaptim. Menga o'zi 500 ming berasiz, unga 300 ming berasiz. O'zingiz ham odam ajratishni yaxshi bilasiz-ku. U bir ikki marta narsa olib chiqib ketayotganini ko'rdim. Xo'jayin, bularga hayronman. O'g'irlagan narsasini qanaqa qilib bolalarga yedirar ekan, ey? Qoyil. Rolingni zo'r o'ynading. Qani, bu yoqqa mana buni ko'rchi. Mana buni ko'r. Qachon olib chiqib ketgansan, qayerga olib borgansan, kimga sotgansan, hammasidan xabarim bor. O'rtog'ing shuncha yaxshilik qildi, bilmading. Mana bilarmiding? Bugundan qo'ringni ham ko'rmay. Tushundingmi? Sur bu yerdan.